Jeff, qara. Bu yerdan tushgan birinchi odamlar bo'lamiz. Yuta esing joydami? Buni iloji yo'q. Iloji bor. Faqat ishonish kerak. Homiylarimiz faqat shuni orzu qilishadi. Iloji yo'q ishlarni qilish YouTube'dagi tomoshabinlarni ko'paytiradi. Ham pul ishlaymiz, ham mazza qilamiz. Keyin umringni oxirgacha naychada suv ichsang-chi? Smuzini yaxshi ko'raman. Biz bunu uddalaymiz. Qani, ortimdan yur. Yuta, vertolyotga, biz tushyapmiz. Qani bo'la qol. Jeff. Jeff. Ushla, qo'y yorma. Gepkini bos. Bo'la qol. Tor, tor, tezroq. Larni bo'ysundirib. Yetti yildan so'ng. Tezroq! Bu boshqa olam o'g'lim.
FQB agentleri tartib va tartibsizlik o'rtasidagi urushda oldinda yuradilar. Hammaga bu jangga tayyormisan yoki yo'qmi? Shunda qolgan Yuta. Brigham, sir. Familiyam Brigham. Yuta esa YouTube'dagi nikim. Sen kelgan olam tentaklar dunyosi, to'g'rimi? Yaxshi tomonlari ham bor. Shu tuzilmani deb o'z olamingni tark etish shartmidi? Balki bu menga foydali bo'lar. Ehtimol bu yerda ishlar senga ma'qul kelmas. Nega hamma narsani tashlaganingni bilaman. Og'ayning qanday halok bo'lganidan xabardorman. Ismi Jeffmidi? Menimcha. Hasir. Rostdan ham shuni xohlayapsanmi? Sir, shuni deb 23 yoshimda shahodatnoma oldim. Tengdoshlarim o'qishni bitirishganiga 5 yil bo'lganida yuridik bo'limga hujjat topshirdim. Buni o'qiganman. Meni dasturga yaqinlashtirishdan oldin FQB barcha hujjatlarimni tekshirgan. Nega shubha qilayotganingizni tushunmayapman. O'g'lim, bu meni ishim. Faqat eng yaxshilargina saralashdan o'tishadi. Sendan FQB agenti chiqishiga ishonchim komil emas. Agent bo'lishni istayman. Unda buni isbotlab ber. Xo'p, sir. Вот как выглядит. Шубхасыз, бу jinoyatchilar juda ham aqlli. Hazil qilishni ham qotirishadi. 10 million karatli olmoslarni o'g'irlashgan. Mahama karbonning egalari asosan amerikaliklardir. Shuning uchun ham FQB bunga qiziqyapti. O'tgan oyning 30-chi kuni juma bo'lgani uchun kompaniya konlaridagi bir oylik qazib olingan olmos hali jo'natilmagan edi. Binoning 100-chi qavatidagi olmoslarni saralash markaziga o'g'irlikka kirish va qochib qolish hech kimni qo'lidan kelmaydi deb o'ylashardi. Ularning qo'riqchilari g'ayrioddiy mahoratlarga ega jinoyatchilar guruhi mavjudligini xayoliga ham keltirmagandi. O'g'rilar yerda o'zlarini politsiya kutishini tushunishgan va improvizatsiyadan foydalanishgan. Ular 100 million dollarlik olmoslarni olib ketishgan. Keyin ularni Mumbaydagi qashshoqlar yashaydigan dahalarga sotishgan. Kim shunday qilish mumkin? Bu hozir sodir bo'lmoqda. Hozirgi zamonda yuz beryapti. Menga fikr kerak. Biz kim bilan to'qnashdik? Bu odamlar kim? Ochilyapti. Obbo, la'nat ey.
Sir, nima gap? Meksikadagi San Luis Potosi ustida pul ortilgan samolyotni to'nashibdi. Jinoyatchilar jungli ustiga sakrashgan. Ularning jasadini qidiryapmiz. Film UZMPA 4 studiyasida HD formatga o'girildi. Uzr, sir. Bir daqiqa vaqtingiz bormi? Ikkita jinoyat. Boshqa ikkita qit'ada. Mumbaydagi olmoslarni saralash markazi va Meksikadagi samolyotning yuki. Uchinchi jinoyat ham bor. Uchinchi qit'ada. Bir oy muqaddam Kongo qirg'og'idagi xalqaro daraxt kesish majmuasi yonib ketgani esingizdami? Ha. U yerda dunyodagi eng xavfli ostonalar bor. Yong'inni uyushtirgan odamlar endi ostonalardan o'tib tirik qolgan dunyodagi birinchi odamlar deb o'ylayman. Demak, bu jinoyat ana bu ikkitasi bilan bog'liqmi? Sir, menimcha ularning bari bog'liq. Qarang. Mumbaydagi o'g'irlik sodir etilishidan 3 kun oldin Everest cho'qqisidan shu uchalovini 5 jumpingda suratga olishgan. Bular ham o'sha odamlar. O'shalarmikan? Ular nimani mo'ljallashyapti ekan, ha? Sir, nima uchun jinoyat qilishayotganini bilmayman, ammo maqsadlari nimaligini taxmin qilyapman. Ular Ozaki 8-ligini bajarishni ko'zlashyapti. Bu Ono Ozaki, ekologiya kurashchisi. Dastlabki ekstremal paleoatletlarning biri bo'lgan. U tabiat kuchlariga hurmat bajo keltirish sifatida 8-ta sinovdan o'tishni ekstremal sport olami oldiga vazifa qilib qo'ygan. Bu sinovlardan birin-ketim muvaffaqiyatli o'ta olgan odam Nirvanaga erishishiga ishonardi. Demak, gap pullarda emas, balki ruhan yuksalishdami? To'ppa-to'g'ri. Ekstremal sportchi bu sinovlarning bittasini o'tish uchun bir umr mashq qilish kerak. 8-tasidan o'tish esa iloji yo'q narsaga erishish demakdir. Buni hali hech kim uddala olmagan. Ozakining o'zi 3-chi sinov paytida halok bo'lgan. Bu yigitlar esa 3-tasidan o'tib bo'lishdi. Afrikadagisi kuchning uyg'onishi. Everestdagisi osmonning tug'ilishi. Meksikadagisi yerning uyg'onishi. To'rtinchisi nima? Suv unsuri. Meteorologiya xizmati Atlantikadagi past bosim hududini kuzatadi. Fransiyaning g'arbiy sohillariga kuchli to'fon yopirilishi kuzatilmoqda. To'fon o'tib ketgach, ulkan to'lqin yuzaga keladi. Bunaqasi 10 yilda bir marta bo'ladi. To'lqinlar 30 metrgacha, undan ham balandroq bo'ladi. Adashmagan bo'lsam, ular o'sha yerga borishadi. Kostyuming bormi? FQBga kelishdan avval ekstremal sportchi bo'lganman. Snowboarding, motocross, downhillning barcha turlari, qoyalarga chiqish. Buni hammasi. Xullas. Hol, yarim soat oldin Meksikaga uchib ketishim kerak edi. Gap sotishga vaqtim yo'q. 5 daqiqa. Meksika va Mumbaydagi talonchiliklarning ortida turganlarni ekstremal sportchilar deb o'ylayapman. Bu aniq-ku. Boshqa kim ham osmon o'par bino derazasidan mototsiklda uchib chiqib ketadi va samolyotdan sakraydi. Oxirgi sakraganlar junglida halok bo'lishdi. Menimcha ular halok bo'lmagan. Jungli aro o'tib ketishgan. Qaldirg'ochlar g'ori. Bu yerdagi eng katta tabiiy ustunsimon g'ordir. Uning ichiga butun Empire State Buildingni joylasa bo'ladi. Bu g'or San Luis Potosining yonginasida joylashgan. Jinoyatchilar bu haqda bilishgan. Ular o'zlari uchib boradigan joyning jungli tepasidagi trayektoriyasini zargarona aniqlik bilan hisoblashgan. Shu tariqa ular osmondan to'g'ri qaldirg'ochlar g'origa tushgan dunyodagi birinchi odamlar bo'lishgan. Bu jinoyatlarning sababi nima? Buning olmoslarni saralash markazidan mototsiklda uchib chiqqanlarga qanday aloqasi bor? Markaziy Meksikada pul yomg'iri yog'dirganlar bilan-chi? Sir, buni biz aniqlashimiz kerak. Bu odamlarni barini ishontira olmading. Meni esa ishontirding. Bu vaqtinchalik guvohnoma. Fransiyaga uchasan.
U yerda Britaniyadagi ofisimizdan agent Paps kutib oladi. Sal murakkabroq odam u, ammo unga ishonsa bo'ladi. U aytgandek ishlashingni xohlayman. Tushundingmi? Xasir. Vazifang o'sha odamni topib, jinoyatlar va sinovlar orasida qanday aloqa borligini aniqlash. Xo'p, sir. Meni uyaltirib qo'yma. Bir gap bo'lsa boshim ketadi. Sizga pand bermayman. Surfing? Okeanın ortasında ya? Portana katta to'lqinni yuzaga keltiradi. Uchqur suvlar uzra minglab milga yoyiladi. Keyin esa suv osti qoyasiga uriladi. Va bo'pti, yur, vaqt ketmasin. Demek seni gipotezenge ishonadigan bo'lsak, o'sha yigitlar hozir to'lqin yonida bo'lishadimi, ha? Bunday katta to'lqinni aslo o'tkazib yuborishmaydi. Keyingisi qachon bo'lishini hech kim bilmaydi. To'lqin 1 yil yoki 5-10 yildan keyin kelishi mumkin. U xuddi xashak g'aramidagi ignadek gap. Tabriklayman. Sen xashagini topding. Tezroq bo'l, uch. Qani bo'l. Shunaqangi to'lqinlarda uchganmisan? Uchganman. Aynan shunaqasidami deb so'rayapman. Tayyormisan? Ketdik. Hozir eng baland to'lqin keladi. Hop, bolanadi. Qaranglar, to'lqinga ikkitasi chiqib oldi. Qani kim insaytdi bo'larkan?
Olsar, nima qilyapsan? Bu seni to'lqining emas. Bo'ldi, to'lqinni tutishdi. Bu Olsar to'lqinni o'g'irladi. Bo'laqa, boplayapti-ku. Hoy, tezroq qimirla. Demak, ertaga tunda Parijdagi eski vokzalda. Bu safar biz bilamisan? O'tgan safargidan hali o'zimga kela olmadim-ku. Seni to'lqiningni o'g'irladim. Ha. Keyin seni kantubidan chiqdim. Bunaqangi katta to'lqinlarda uchmagansan, to'g'rimi? Birontangiz uchganmisiz? U deyarli uddalagandi. Deyarli. Kechir. Bu senin qaroring emasdi, meniki edi. Demak, u tirik ekanda, afsus. Roach, tilingga qara. Mehmonimiz kimligini bilasanmi? Kim ekan? Johnny Yuta. Roach Rotinger? Motocross afsonasisan-ku? Nega qizishyapsan, o'zing bos. Kimligini bilaman. Motopoygachi to'lqinlar orasida nima yo'qotibdi? Og'ayni, bugun joningdan ayrilishingga sal qoldi. Hamma gap shunda, to'g'rimi? Bu yaxta senikimi? Menga o'xshagan odamda yaxta nima qilsin? Yaxtani hamniki. Al-Faroq, u bizni xomiyimiz. Nima uchun pul to'laydi? Birinchi bo'lib iloji yo'q ishni qilishimiz uchun. Salom. Deyarli uddalading. Deyarli. Keyingi safar. Keyingi safar. Yuda, vон твой чувак. Здорово, старик. О, рад тебя видеть. Чуток не повезло? Ерунда. Не скучаешь? Нет. Хорошо, а ты? Все путем. Нега сені танымаймын. Nega tanishing kerak? Super surfer ekansan-ku, ammo seni YouTube'da biron marta ham ko'rmaganman. O'rmondagi daraxt qulasa hech kim uni YouTube'ga qo'ymaydi-ku. Demak, daraxt qulamabdimi? To'g'ri. Ismim Bodhi. Bu yigit juda ko'p savol beryapti. Bir ishni bitirishimiz kerak. Bo'ptimi? Chaudir senga hammasini ko'rsatadi. Yekildi mi? Он должен корея. Да, мино. Друзья, всем хорошего вечера! О, рад тебя видеть. Здорово, старик. Ну, как тебе? Вообще, отстой. Все, больше тебя звать не буду. Вот за это спасибо, Арман. Хорошо, там. Самсара. Джонни. Очень приятно.
Я видел, как ты каталась сегодня. Просто супер. Я обожаю море. В нем есть сила. Я это сегодня почувствовала. Да, я видела, как ты нахлебался. А, ты видела? Класс, просто здорово. Очень круто. Природа заставляет тебя почувствовать себя слабым. Я теперь в долгу перед Бодхи. Мы не верим в долги. А во что вы верите? Что каждый выбирает свой путь. Ты ведь агент ФБР. Правда, временный. Означает имя Самсара. Странник. А может странник найти свой путь? Да, конечно. Ты найдешь его только тогда, когда перестанешь искать. Как перестать искать? Наслаждаться моментом. Ладно. خیرلی تانگ سلام من زقل دیمو زور زیافت بوده یوتا با یردن مقلی اپسن نمانه ایتی اپسن سین خقین دیشت کندم قابلیتن کره هنده دلی کوپراق آنچلر چه شنونشن خمسن اون دلر کنسن ایش نرسدن قرقمیسن Ammo kecha men to'lqinda butunlay boshqa narsani ko'rdim. Hurmati yo'qligini. Harakatlaringda mantiq yo'q edi. Go'zallik yo'q edi. Ehtimol bir narsaga intilayotgandirman, xuddi sendek. Mendek. Men nimaga intilarkanman? Sakkizlikka. Bu uydurma. Asosiy gap. O'zing nimani izlayotganingda. Bu tentaklik edi. Buning uchun senga rahmat. Papas, bu yerda nimadir bo'lishi kerak. Men faqat qadahimni tubini ko'rdim. Keyin o'zimni bilmay qolibman. Sen-chi? Yaxtadagilarning ko'pchiligi sakkizlikka erishishga urinayotganini bilaman. Ularni bizning ishimizga daxli borligiga daliling bormi? Qo'lingda hech narsa yo'q. Seni aeroportga olib boraman. Yo'q. Samolyotga o'tkazaman. Yo'q. Yaxtada ekanligimda bugun Parijda nimadir bo'lish haqida eshitdim. U nimaligini aniqlashim kerak. Oğlum, menga yoqib qolding. Ammo bu ishda qolishni xohlasang, dalil topgin. Tushundim.
Kechirasiz, vokzalga qanday boriladi? U tomonda. Rahmat. Ему не впервые делать всякие глупости. Здесь делает. Я велел ему приехать. Да что ты? Да. Он к чему-то стремится. Ты пришел по адресу. Тогда ладно. Милости просим. Я пришел за ощущениями. Ты их получишь. Отпустите. Чего я ищу? Ни хрена ты не знаешь. Бюмлерни ешь керек. Хой сен че халы улгурамаст. Дайма ахриге лагзады шашып юресан, а? İtalya'ya borib taq-taq kelaman. Tushadigan tuzukroq joy topilar deb umid qilyapman. Qancha vaqt ketadi? Bir hafta. Buyumlarni yig'ib turaman. Omadingni bersin, mayli.
kuchli ekan. Ba'zi narsalarda umuman murosaga kela olmayman. Nimada murosaga kelishingni tasavvur ham qila olmayman. Urilma ham. Biz juda ham rasvo olamda yashaymiz. Tizimdan tashqarida yashaysanmi? Yo'q. Tizimda. Ammo o'z qoidalarimiz bor. Qanday? Buni tushunmaysan. Biz tizimni o'zgartiramiz. Biz qaytaramiz. O'sha yigitchi qulab tushganda tamom bo'lgansan. Boshqa odamning ishi tufayli ortga qaytding. Sport ichimlari sotganmisan? Nima ham derdim. Senga tana qila olmayman. Ammo boshqa odam hayotingni belgilashiga yo'l qo'yding. Buni qoralayman. Tentakona qoidalaring bilan boshqalarning urinib ko'rishiga imkon ham qoldirmaysan. To'g'rimi? Ozaki sinovi. Shamol kuchi. Vaqting bormi? Bizda ma'lumot yo'q. U ertaga uchib ketadi. Shoshmay tur. La'nati. Rejamiz o'zgardi. Botki, senda nimandir ko'ryapti. Men ko'rmadim. Tongda Alp tog'lariga uchib ketamiz. Biz bilan borasanmi? Uzoq yuramizmi? Bu yurishingga bog'liq. Bizni uzoq yo'l kutyapti. Ana u cho'qqi 800 metrlik ko'kni toshlar. Ehtimol ilgari so'ragandirman, ammo sakragansan, ha? Albatta. To'g'ri, faqat samolyotdan sakraganman. Proximi parvoz butunlay boshqa narsa. Havo oqimini his etish lozim. Shamolga aylanish kerak. Yoki nuqtaga yetasan. Qanday nuqtaga? Sinadigan nuqtanga. Qo'rquv sendan ustun bo'ladigan, g'olib chiqadigan nuqta. Chegaralarni kengaytiradigan odam oqibatda ularni topadi. Meni o'lim kutyapti demoqchimisiz? Hammamiz o'lamiz. Asosiy gap qanday o'lishimizda. Xo'sh qalay? Yurishda davom etasanmi yoki ortga qaytasanmi? Ana chiqdi. Toshni ber. Qanday tosh? Ryukzagingdagi toshni-da. Olib ber. Opa, hazilkashlari. Ryukzakni tekshirish kerak. Doim tekshir. Qoyilman. Shtoshmidi? Ha, nima yana bormi? Xo'sh. Tayyormisan?
6 saniye. 6 saniye. Uçasan yok ki ulesan. Kaçan yol geçeceğimiz. Tongda. Tamaşa 6 günden keyin. Demek dağdan sakraymız ve Nirvana'ya yetamız. Şunday mı? Bu asan günü bulmaydı. Azaki muazzanat hakkıda gapirgan. Gap shaxsiy maqsadda hayotingni xavfga qo'yish emas. O'zimizdan ko'ra buyuqroq nimaningdir bir qismiga aylanishdi. Sakkizlik yerning asosiy kuchlarini hurmat qiladi. Zaki sayyoramiz go'zalliklariga dunyoning e'tiborini tortish uchun sakkizlikni amalga oshirmoqchi bo'lgan. Sayyoraning halok bo'layotganini ko'rsatmoqchi edi. Biz olganimizdan ko'ra ko'proq berishimiz lozim. Bizga hayot ato etgan sayyoraning tanazzulini to'xtatish uchun yo'l emas shu. Biz shunga intilyapmiz. Maqsadimiz mana shu. Ong tiniqlashuvi, nirvanaga erishishga intilmaymiz. Yer bilan yagona bo'lib uni qutqarishga intilyapmiz. Buning uchun shaxsiy meningdan xalos bo'lishing lozim. Uzil kesil va butunlay. Yuta, yuraging tortgan tomonga yur. Biz bilan yo'ling bir bo'lsa, erta tongda ko'rishamiz. Uçuşka tayyor musan? Onu da uçtik.
Sen unutaladın. Koyel! Koyel! Tebrikleyin. Rahmet. İmtihandan ottin. Hammasini doğru bacardin. Koyel! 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 Tayyor musizlar? Bo'lmasam-chi? Marhamat. Juda qiziq. Quruqroq, ammo mazali. Ha. Ha. Ishlar joydami? Ha. Tayyormisan? Xush kelibsan. Rahmat. Ovqatlanaylik. Ha. Soda qol. Oyim Yuta hindulardan bo'lganlar. Shuning uchun meni Yuta deb atashadi. Bu tog' odamlari deganini bildiradi. Balki shuning uchun ham yaxshi snowboardchi bo'lsam kerak. Jeff xuddi ukamdek bo'lib qolgandi. Juda qadrdon edik. U meni deb halok bo'ldi. Do'stim bilan bo'lgan hodisa bu fojia. Ammo bu uning tanlovi edi, seniki emas. Og'ayni, biz o'z yo'limiz uchun javobgarmiz. Boshqalar ham bunga haqli. Muz kucha. 6-chi sinov. Chowder Italiyadan tushish joyini emas, tog'ni topibdi. Tushish joyini topmoqchi bo'lsang, tezroq qimirla. Havo yilyapti, qor tagida qolishimizni xohlamasang kerak. Ammo bu yerda o'tish mumkinmi-kan o'zi? Ana bu yerda sinab ko'rsammikan? U yerdan hech kim tushmagan aniq. Yo'q, nima? Juda ham qo'rqinchlimi? Yo'q, qo'rqinchli emas. Unda nima gap? Go'zallik yo'q. Go'zallik yo'q. Bo'lim. Ehtimol. Ammo unda ham mukammallik bor. Yaramas. Voy, la'nata. Yo'q. Qo'yib yetinglar. Omad.
Men yetarlidan kuzataman. Bo'ldi, tamam. Uyog'iga tushib olmaydi. Gromit, vertolyotni olib kel. Shundam. Men ketdim. Yigitchani esa og'ib qoldi. Zo'r uchyaptimi? Bu yerda halok bo'lsak, boshlagan ishimizni tugata olmaymiz. Shunday qilishimiz kerak. Rauch, Chowder'dan ayrıldık. Eh, Xudoyim. Uni topish kerak. Qutqarish lozim. Xaloq bo'ldi. Unga yordam bera olmaysan. Sen aybdor emassan. Esingni yedingmi? Bu mening tushishim edi. Seni tushing, tushingga qaror qilgan tushish uniki bo'lgan, seniki emas. Film UZMP4 studiyasida HD formatga o'girildi. Kim? Tezda ko'rishguncha og'ayni.
Yakın kaldı. Ağaylar işler kalay. Çağudur uçun. Çağudur uçun. Yo tavba. Bu yuta ku. Yuta, yuta. Salam. Qayerdan kelib qolding? Qayerlarda yuribsan? Marsdan uchib tushdim. Marsga ketgan. Marsdan? Tasavvur qilgina. Salom. Gapni ham olasan. Yigitlar Mumbayda nimalar qilganini ko'rgina. Mumbaymidi? Parashutdagi uch yigitmi? Meni eslaysanmi? Bilaman, bilaman. Raqs tushaylik. Yur. Men boray, men ketishim kerak. Bir daqiqaga. Bir daqiqaga. Hozir kelaman. Salom, yuta. Dunyodagi eng zo'r ekstremallardan biri. Og'ayni, shu yerdaligingdan juda ham xursandman. Xush kelibsan. Alforiqnikida doim ardoqli mehmonsan. Menga yoqding. Meni jamoamda bo'lishingni xohlayman. Barcha orzularing amalga oshadi. Seni qahramonga aylantiraman. Yoki qanday xaloq bo'lishingni ko'raman. Tushunyapsanmi? Boy va chetentak. Puli bitta mamlakatnikidan ko'proq. O'zing tizingmisan? Ha? Bitta ishorasi bilan tog'dagi mana bu qasr qurib bitirildi, ammo ammo bilsang tog'lar shaxsiy mulk emas. Biz ham unga tobe emasmiz. Ahvoling joydami? Ha. Ko'pchilikning ongi tiniqlashish o'rniga xiralashib ketyaptimi? Qachon qaytamiz? Ishon. Biz qaytamiz. Yolg'iz qolmoqchimiding? Yo'q. Kiraver. Hamma tarqaldimi? Ha, deyarli. O'zing qaraysan. Bilmadim. Chaudirning o'limi haqida o'ylayapman. Ozaki, ongni tiniqlashtirish o'rniga shunaqangi ziyofatlar bo'lishini aytganmi? Ozakiga bu yoqmagan bo'lardi. U faqat 8likning benuqson bajarilishi va yerdan olinganlarning qaytarilishinigina nazarda tutgandi. U nimani qaytargan? Ba'zan bu daraxt ekishdek oddiy narsa bo'lgan. Ba'zan ancha ko'proq narsa talab qilingan. 9 yoshligimda ota-onam ko'chki tagida qolishganida u meni asrab qolgandi. Kechir. Bilmas ekanman. Kechir. Axir u 3-chi sinov paytida halok bo'lgan-ku. Ha. Hamma shunday dedi. Ammo bu yolg'on. U o'sha sinovdan o'tgan. 8likni baridan o'ta olardi. Buni uddalagan bo'lardi. Ammo u bu sinov uchun qarzini sayyoraga qaytarayotganida halok bo'lgan. Qanaqasiga? Shimoliy Atlantikaga suzib borgan va u yerda kichkina qayiqda kit ovlovchi kema va kitlar to'dasi o'rtasiga turgan. Kema esa to'xtamagan ham. U bilan borgan bir yigitgina tirik qolgan. Nega o'sha yigit indamagan? Butun dunyoga aytib bermagan.
Balki onu boshqa rejasi bo'lgandir. Bu hech narsani o'zgartira olmasdi. Azakini qanchalik osmonga ko'tarsam ham, uni ham nozik joyi bo'lgan. Bittagina fikr yordamida butun dunyoni o'zgartira olishiga sidqi dildan ishonardi. Fikrlar kuchga ega bo'lishi mumkin. Kuchi kit ovlovchi kemanikiga yetmaydi. Fikr yordamida bo'lmasa, unda qanday qiladi? Harakatning yordamida. Qayiqdagi o'sha yigit. U botki edi, to'g'rimi? Botki Azaki boshlagan ishni oxiriga yetkazishni xohlaydi. Faqat u butunlay boshqa yo'ldan ketyapti. Shuning uchun bu yerdamiz. İlojini topishim bilan yugurib keldim. 20 kun o'tib ketdi. Endi imkoniyat tug'ildi. Uni chippakka chiqara olmayman. Al-Forog'ni qasrini kunutun kuzatdim. U yerda nimalar qilganingni juda ham yaxshi bilaman. Xavfli jinoyatchilarmi? Bular shunchaki Al-Forog'ni pullariga aysh ishrat qiladigan bolalar xolos. Ular bilan farqing shundaki, sen faqibani pullarni sovuryapsan. Papas. O'zingizchi, men dalillarni izlayotganimda ichkilikbozlik qilib yuribsiz. Hech narsani topolmaysan. Kechirasan u. Bu noshud bolalarning qo'lidan sen aytgan ishlar kelmaydi. Здесь нет ни наркоты, ни голых девок, трясущих задницей. И мы торчим здесь всю ночь, чтобы доказать, что этот кусок дерьма не на американской мине подорвался. Nimaydi? Axboroting uchun bu FQB agentlarining kundalik ishlari. Odamdek yashash nimaligini bilmaysan. Zerikishdan tars portlab ketay deysan. Papas, juda ham yaqin qoldim. Ozgina vaqt bering. Seni kun bo'yi topolmadik. Qayerlarda yuribsan? Qaytarish haqida gaplashishga tayyormisan? U beradi. Biz foydalanamiz. Keyin unga hadiyalar keltiramiz. Hadiyalar? Pastdagi konni ko'ryapsanmi? 20 yildan beri yer qaridan oltin o'g'irlayapti. Biz ozgina oltinni yerga qaytaramiz. Kulga kul, jonga jon. Yerdiki yerga. Uni o'g'irlamoqchimisiz? Yo'q. Uni ozod qilmoqchimiz.
Buni qachon qilmoqchisiz? Hozirning o'zida. Endi hammasini tushundim. Odamlar dunyoni vayron qilishyapti. Buni o'zgartirishni xohlaysanmi? Unda boshqa yo'lini top. Dunyo yoniyapti-ku, atrofga qara, biror chorang bormi? Choralar ko'p, tanlab olsang kifoya. Bu ishning esa misi chiqadi. Bunaqangi portlagich bilan chegaradan chiqsang, ortga qaytish yo'li yo'q. Oramizdagi farq ana shunda. Sen chegaralarni ko'rishga o'rgangansan. Biz esa mohiyatni ko'ramiz. Kibot. Ehtiyot bo'linglar. Mashinadan chiqinglar. Chiqinglar, tezroq qochinglar. Tezroq. Tezroq qochinglar. Yuginglar. Joni bo'la qol. Hamas tayyor. Tushinglar. Nima? Tezroq. Tushinglar. Mashinadan tushing, tezroq. Yo'q. Menga yordamlash. Bu yoqqa kel, yordam ber. Bu yoqqa yotqiz. Bo'laqa. Botki, qimirlama. FQB. Og'ayni, bunday qilishingga yo'l qo'ymayman. Botki, tashla dedim senga. Tezroq ketish kerak. Yuringlar. Yashirninglar. Sen eding. Hammasini sen qilgansan. Mumbayda, Afrikada, Meksikada. Hammasi sening ishing. Bilmoqchi bo'lsang, o'zimdan so'rashing. Mumkin edi.
Parijda paydo bo'lganingda politsiyadan ekanligini bilganmiz. Unda nega birga olib ketdingiz? Seni qutqaraman deb o'ylagandim. Boshqaruvni yo'qotib, mototsiklda daryoga qulab tushdim. Qirg'oqqa chiqqanimda esa u qochib ketishga ulgurgandi. Senga tekshirib, ma'lumot yetkazish buyurilgandi. Yangi noxushliklar paydo bo'ldi. Grauman Mineralsdan 100 million oltin yo'qoldi. Bilasan, u Amerika bilan bog'liq xalqaro kompaniya. Bularga barham berish uchun direktor meni bu yoqqa jo'natdi. Shuning uchun ham so'rayapman. Nega ko'rsatmalarga rioya qilmading? Shuni bilmoqchiman. Endi ishonchlarga kirgandim. Ularning o'shalar ekanligiga ishonch hosil qilmoqchi edim. Shu tariqa yana bitta jinoyat qilishlarga yordamlashdingmi? Yo'q. Asla, ularni to'xtatmoqchi edim. Ha, ularni to'xtatishga urindim. Botki buni jinoyat deb o'ylamaydi. U buni hadiya deb hisoblaydi. Hadiya? Bu nima degani? Bilmadim. Buni qanday tushunish kerak? Ular o'zaki sakkizligini bajarishmoqchi. Buni yer tomonidan o'zlariga berilgan sovg'a deb bilishadi. Muvozanatni saqlash uchun yerdan tortib olingan narsalarni qaytarish kerak. Bu vaziyatda yer qaridan o'g'irlangan oltinni. İki hafta ular orasida yashadingmi? Oğlum, xolislikni yo'qotish qanchalar osonligini bilasanmi? Shunchaki o'sha jinoyatchilar bilan qadrdonlashib ketding. Men esa bunday qilmasligini so'ragan edim. Sir, ularni tutishni xohlayman. Xuddi sizdek. Ammo ular oddiy jinoyatchilar emas. O'zlarini jinoyatchi deb hisoblashmaydi. O'zakining fikrlarini haddan oshirib yuborishgan. O'zlarini ezgulik kurashchilari deb atashadi. Har bir jinoyatchini o'z qilmishlarini oqlovchi safsatasi bo'ladi. Ularni shaxsi aniqlangan. Bu yerda Interpolda ularga nisbatan jinoiy ish ochilgan. Qonunni buzishsa darrov tutamiz. Alforog'ni hisobini muzlatib qo'ydik. Ularning puli yo'q. Bu yigitlar puxta ishlashadi. Har bir ishni benuqson bajarishadi. Agar ularni burchakka qisib qo'ysak, oddiy jinoyatchilardek yo'l tuta boshlashadi. Bu shafqatsiz bo'ladi. Aksincha, biz shafqatsiz ish tutamiz. Sir? Ha, buni ko'rishingiz kerak. Bir necha soniyadan so'ng paydo bo'lishadi. Bu o'shalar. Botki qanday qilib bo'lmasin Ozaki boshlagan ishni oxiriga yetkazadi. Buning uchun unga pul kerak. Ularning pullarini muzlatib qo'yganmiz. Yo, yaqin atrofda nechta bank bor? 12 tadan oshiqroq, ammo bugun shanba, banklar ishlamaydi. Tog'dagi bitta filialdan tashqari, ammo uni faqat esini yeganlargina to'nashi mumkin. Ular buni uddalashadi. Bank tog'ning cho'qqisida-ku. Uyoqqa bittagina yo'l bor, tepaga yoki pastga. Yo'l juda tor. Ularga kerak narsa aynan shu. Mahalliy politsiyaga xabar bering. Qaysi tarafda ekanligini tanlash vaqti keldi. Tezroq qimirlang, tez. Buni rasman qilganim yo'q. Mening navbatchiligimda halok bo'lishingni xohlamayman. Botki! Yo'q! Otmanglar! Qoch! Ularda bomba bor!
Otmanglar! Bittasi o'ldi. Botki! Botki yok! Yok! Katta gina ro'yxat ekan. Nega 4-inchisi o'chirilmagan? U to'lqinni zap etgan deb o'ylovdim. Meni qutqarishni ma'qul ko'rgan. Tushunarli. O'zing qalaysan? Bir navi. Idorada buni juda oson ish deyishgan edi. Oy. Xudoyim. Thank you.
U qayerga borishini bilaman. Dastlabki ikkita sinov bitta yo'nalishda. Pastga yo'naltirilgan. Gravitatsiya ta'sirida. Yettinchisi old hayot ustasi gravitatsiyaga qarshi chiqib tepaga ko'tarilishni buyuradi. Yolg'iz holda erkin ko'tarilish, arqon ham xavfsizlik vositasi ham ikkinchi imkoniyat ham yo'q. Bir nechta qoida devorlari O'zakining talablariga mos. Faqat bittasidagina AQShning sudga tortish vakolati bor. Venesueladagi Angel sharsharasi. Bu mamlakat Botkining vatani ham. Aqlli gap. Qayta qo'ng'iroq qilaman. Venesuela bilan diplomatik aloqalarimiz yo'q. Jinoyatchilarni topshirish haqidagi kelishuvimiz ham yo'q. Bu ablahni boshqa safar tutamiz. Menga qara, agar bu sinovdan o'ta olsa, yana ikkitasi qoladi, to'g'rimi? To'g'ri, sir. Ammo Fransiyadagi kabi to'lqinlar kamyob qolsa, bunaqangi to'lqin yana paydo bo'lguncha yillar o'tishi mumkin. 8-sinchi sinov mutlaq ishonch holati, mavhum narsa. Bu nimaligini hech kim bilmaydi. Botkinni 7-sinchi sinovda qoya oldida qo'lga olishim kerak. Aks holda u qutulib ketadi. Bu mamlakatga kira olmaymiz. Sir, bu ishni shundoq qoldira olmayman. Nega tushunmaysan, uni tuta olmaymiz. Ko'p xato qildim. Buni bilaman. Ammo bu ishni bajarishga va'da berganman. Uni tugatishim kerak. Papas. Uni o'tkaza olamizmi? Ha, buni qilsak bo'ladi. Hey, yetib keldingmi? Ha. O'g'lim, o'zingni nobud qilmagin ish qilib. Botki, yaxshi yo'lni ko'rmayapman. Men ko'ryapman. Yo'lni ko'ryapman. U juda ham chiroyli. Bilasan, doim senga ishonganman. Ammo o'zim ko'rmayotgan yo'ldan yuraymi? Bu meni yo'lim emas. Seni yo'ling. Botki! Hammasi tugadi! Ablah!
Lanati. Lanati. Bola qol. Ozgina qoldi. Sen undalaysan taslim bo'lma. Undalaysan. Gromit, dadil bo'l. Qara, ozgina qoldi. Tezda ko'rishguncha. Qochadigan joying yo'q. Qancha qonunlarni buzganingni tushunyapsanmi? Qancha odamni halok etding? Lekin hech narsaga erisha olmading. Ehtimol. Ammo sinovni tugatganim yo'q. Boki, yo'q. Yo'q. Buyumlari ham, poyabzali ham, jasadi ham topilmadi, hech narsa yo'q. Daryo oqizib ketgan shekilli. Balki jasadni hech qachon topmasmiz. Mutlaq ishonch holati. Botki shunchaki sharsharadan sakramadi. 8-sinov. Uning nimaligini tushunib yetdi. Tezgina tayyorlab berishgandi. Film UZMP4 studiyasida HD formatga o'girildi. Cortez Bank, Tinch okeani, 17 oydan so'ng.
Dünya şunchalar tormi? Tirik qolgan bo'lsang, bunaqangi to'lqinni o'tkazib yubormasligingni bilardim. Suv unsuri 8likni tugatish uchun undan o'tish kerak. Yo'ta, nega bu yerga kelding? To'lqinlar balandligi 30 metr, balki undan balandroqdir. Qutqaruvchi nimchang yo'q. Qirg'oqdan 200 km uzoqdasan. Botki, seni olib ketish uchun keldim, aks holda ortga qayta olmaysan. Bu ajoyib emasmi? Qara, bu chiroyli emasmi? Og'ayni, nahotki bu go'zallik bo'lmasa. Bu mening yo'lim. Oxiriga yetishimga imkon ber. Tezda ko'rishguncha, Yuta. Uchamiz. Uyga. Wasatch tog'lari, Yuta shtati. Thank you.
Дублирован объединением «Мосфильм Мастер» на производственно-технической базе киноконцерна «Мосфильм» по заказу кинокомпании «Каро Премьер» в 2015 году.